Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Oyatulloh Guldishboy. Men ismim Oyatulloh, Andijon shahri, 1997 yil. Men Saudiya Arabistonida, Al-Riyod shahrida ishlayman, ko'rib turganingizdek. Joydagi sharoitlarni va qiziqarli voqealarni, qiziqarli joylar, o'zim qiziqqan joylar yoki do'konlarga kirib, mahsulotlarni, shu narsalarni, narx-navolarni, shunga o'xshagan qiziq bo'lgan narsalarni video tasvirga olib, sizlar bilan baham ko'rish niyatida videolarimni YouTube'ga joylab bormoqdaman. Inshaalloh hammasi yaxshi. Ko'rib turgan joylaringiz binolar, do'konlar bo'ladi. Kichkinagina do'konchalar yo'q. Ko'proq market. Sonuçta O'zbekistonda marketda bu yerdagi do'kon desak ham bo'ladi. Bu yerda do'kon, marketlar, bu yerda marketlar juda ham katta. Aylanib tugata olamiz. Bu yerda odamlar juda ham samimiy, xushchaqchaq. Ular bilan salomlashib gaplashib, bemalol. Bu yerda asosan arab tili va ingliz tili bilan foydalanishadi. Hindistonliklar bor, Bangladesh, Filippin, Tayvan, bir nechta mamlakatlar vakillari bor. Hozir men ishga ketyapman. Boshlang'ich videomni shu ishga ketish jarayonidan boshladim. Bu meni boshlang'ich videolarimdan biri bo'ladi. Hatto kamchiliklari bo'lsa, kamchiliklarni yozib tanqidlashingiz mumkin. Rahmat. Sizlar bilan o'zaro munosabatlar o'rnatib, keyingi videoda ko'rishguncha xayr.